Assalomu alaykum, hurmatli aziz kitobxon do'stim. Kitob bu ilm, kitob bu ziyo, kitob bu muhtashamlik. Insonlarni kiyingan kiyimlari, yurgan yo'llari, kasblari asosini kitob ilm tashkil qiladi. Juda ko'p insonlar bor. Katta natijaga erishgan insonlar bor. Ularni bitta asosiy kuchi u ilmdir. Ilm oilani faxri, ota-onalarni o'ylab miyasini ushagan, farzandlim o'qisa, ilmli bo'lsa degan orzusidir. Hurmatli ota-ona, hurmatli abituriyent, hurmatli o'smir, hurmatli bolajonim. Siz ilmli bo'lishni xohlaysizmi? Oliygohni o'qib, men ilmliman deyishni xohlaysizmi? Albatta, uning uchun o'qishga kirishingiz kerak. Oliygohda student bo'lishingiz kerak, talaba bo'lishingiz kerak. Ko'ningiz orqaga tortib ketdimi? Qo'rqib ketdingizmi? Qanaqa qilib imtihon topshiraman ekan deb. Sizda 10 yillab o'qigan ilmingiz bor. Uni faqat yig'ish, jamlash, albatta imtihondan o'taman deyish zarur. Qanaqa qilib? Mana sizga siri. Albatta imtihondan o'tasiz. O'zingizning qo'rqinchlaringizni yig'ishtirsangiz, ichki xavotiringizni yo'qotsangiz, sizga aytilayotgan ishonchsizliklarni yo'q, bu gapingizni to'g'ri, men o'qishga kira olaman deyolsangiz, qachonki inson o'ziga ishonadi, qachon imtihondan o'tishga ishonadi, qachonki u bilimlarini jamlasa, to'plasa, bir joyga taxlab, ustiga men albatta o'ta olaman desa, keling, albatta o'tishingiz uchun nima zarurligini kitobni birinchi muqovasidan ochib o'qib ko'ramiz. Do'stga zor bo'lma, dushmanga xor bo'lma. Do'st kim? Agar o'zingizga o'zingiz ishonch paydo qilsangiz, siz do'stsiz. O'zingizga qarab o'zingiz ishonchsizlik paydo qilsangiz, siz dushmansiz. Imtihonda ham dushman bilan kirdingiz. O'ta olamanmi, o'ta olmaymanmi deb. Mana shu kitobni o'qisangiz, do'st bo'lishni, o'zingizga ishonch bilan do'st bo'lishni o'rganasiz. Hayot sizni sinamoqda. Avvalo o'zingizga ishonch bilan sinamoqda. Imtihondan albatta o'tasiz. Agar ushbu kitobni o'qisangiz, ota-onalar farzandingizga shu kitobni ravo ko'ring. Hurmatli abituriyent, ozgina vaqt sarflab shu kitobni o'qib ko'ring. Albatta o'zingizga ishonch paydo qilasiz. Duoyingizda bo'ling.